bizga mana bu ikkita jadvalda x va y'larning turli xil bog'lanishlari tasvirlangan biz mana shu qiymatlardan foydalanib ya'ni jadval ikkita jadvalda berilgan qiymatlardan foydalanib qaysi bog'lanish ya'ni birinchisi mana bu ikkinchisi mana bu bo'lsa agar bog'lanishlarning qaysi bog'lanish chiziqli funksiyaga mos keladi ya'ni chiziqli bog'lanishga mos keladi qaysi biri eksponensial bog'lanishga mos keladi yoki umuman boshqa bir turdagi bog'lanishga ya'ni funksiyaga mos keladi ana shuni aniqlashimiz kerak uning uchun biz navbati bilan jadvallardagi x ning o'zgarishiga mos ravishda y ning o'zgarishi qanday bo'lishini aniqlab olamiz mana bu birinchi jadvalga qaraymiz x ning qiymati qanday o'zgaryapti x ning qiymati mana 12 dan 15 ga e o'zgaryapti bundan kelib chiqadiki x ning qiymati 3 uchtaga ortgan 15 dan 18 gacha e ortdi yana x ning qiymati 3 uchtaga ortdi 18 dan 21 gacha e ortdi yana x xning qiymati 3 uchtaga ortdi x xning qiymati 3 uchtaga ortib boryapti ya'ni bir xil miqdorda ortib boryapti agar shu yerda y ning qiymati ham bir xil miqdorga ortib borayotgan bo'lsa bu bog'lanish chiziqli bog'lanish deyiladi agar boshqacha misol uchun deylik bir xil martadan ortib ketayotgan bo'lsa unda eksponensial bog'lanish hisoblanadi bu yerda x ning qiymati 12 dan 15 ga ortganida y ning qiymati -2 dan +5 gacha -da. ortdi ya'ni 7 taga ortdi so'ngra x ning qiymati keyingi safar yana 3 taga ortganida y ning qiymati yana 7 taga ortibdi ya'ni 5 dan 12 gacha ortgan uchinchi marta x ning qiymati 3 uchtaga ortganida y ning qiymati yana 7 yettitaga ortibdi de. demak bu yerda agar grafik orqali ham tushuntiradigan bo'lsak grafikning o'sish tezligi bir me'yorda ketyapti mana shuni bildiradi demak bu bog'lanish hozir chiziqli bog'lanish ekan chiziqli bog'lanish yoki chiziqli funksiyaga mos keladi deyishimiz ham mumkin demak qaytaraman x ning qiymati bir xil miqdorga ortib borganida y ning ham qiymatlari bir xil miqdorda ortib borgan shuning uchun funksiyaning ya'ni bog'lanishning o'zgarish tezligi bir xil shundan kelib chiqadiki bu yerda hozir bog'lanish chiziqli ekan o'zgarish tezligi deganda yodingizda bo'lsa avvalgi darslarda ham aytib o'tgan edik delta y ning delta x ga nisbati mana shu nisbat qaysi oraliqda olinmasin bir xil qiymatga teng bo'ladi ya'ni mana bunday yozishimiz ham mumkin bu mana const deb qisqartirib yoziladi aslida konstanta ya'ni o'zgarmas shuning uchun bu bog'lanish chiziqli bog'lanish deyiladi ikkinchi mana bu jadvalga qaraymiz x ning qiymati noldan birga ortdi birdan ikkiga ikkidan uchga va hokazo shu ketishda davom etadi demak x ning qiymati bittaga ortib boryapti ya'ni birni qo'shib boryapmiz lekin igkning qiymatlariga qarasak agar qo'shish orqali tushuntiradigan bo'lsak farq o'zgarib boryapti birdan uchgacha ortganida igrikning qiymati ikkitaga ortgan bo'ladi uchdan to'qqizgacha ortganida igrikning qiymati oltitaga ortgan bo'ladi to'qqizdan yigirma yettigacha ortganida igrikning qiymati o'n sakkiztaga ortgan bo'ladi qo'shilib borayotgan sonlar kattalashib ketyapti bu degani aynan mana shu yerda ya'ni mana shu jadvalda berilgan qiymatlarga ko'ra delta y ning delta x ga nisbati konstanta emas ekan ya'ni funksiyaning o'zgarish tezligi ortib borayotganini bildiradi demak bu bog'lanish chiziqli emas endi eksponensial eksponensialmikan ana shuni aniqlash uchun biz tekshiramiz y ning qiymati balki bir xil martaga ortayotgandir birdan uchgacha ortdi bunda y ning qiymati uch marta ortdi deymiz uchdan to'qqizgacha ortdi y ning qiymati yana uch marta ortdi to'qqizdan yigirma yettigacha ortganida y ning qiymati yana uch marta ortdi ha demak biz to'g'ri aytibmiz qo'shish orqali emas balki ko'paytirish orqali biz y ning qiymatining o'zgarishini tekshiradigan bo'lsak bu bog'lanishning eksponensial bog'lanish ekanligi kelib chiqadi eks ponensial bog'lanish bog'lanish bu yerda asosiy mohiyat shundaki x ning qiymati bir xil miqdorda ortayotganida y ning miqdori bir xil marta ortib boryapti ya'ni o'sish tezligi ortib boryapti shuning uchun bu bog'lanish eksponensial bog'lanish deyiladi de.